donishmand bir marta mazza qilib kulgan inson bu eng baxtli inson deb aytgan ekan. Assalomu alaykum yurtimizning eng baxtli insonlari. Yana bir donishmand shuni aytgan ekanki, mazza qilib, haqiqatdan mazza qilib kulgan odam eng ko'p kalta yeydigan odam bo'lar ekan. Qanaqa qilib kulgan odam kalta yeyishi mumkin? Birovnisidan mazza kulgandan keyin kalta yeydi. Assalomu alaykum hammalarga, yaxshi kayfiyat tilaymiz efirda yana plus minus dasturi. Nega hozir shu yerda hammalar oldida sizga men katta rahmat demoqchiman Sadirlar. Nega rahmat, nega? Endi hozir agar assalomu alaykum kalta yeganlar desangiz bo'lmas edi. Yo'q, plus minus. Minusga ketib qolardi. Men uchun bilasiz, ko'p narsa minusga ketib qoladi. Minus. Keling, hozir mana shu yerda studiyamizga qimmatli vaqtlarini ayamasdan tashrif buyurgan muxlislarimizga yuzlansak, qanaqa issiq qolmadinglarmi? Yaxshi keldinglar. Yaxshi ishlayaptimi? O'zingiz yaxshi o'tiribsizlar. Shundagi o'zingiz issiqni qarang. Voy, mashina yondirib, mashina ichigimda go'rchasi yonib ketadiganga o'xshaydi. Mana mashinamda konditsioner bor. Muzdekkina keldim. Kelganimda qo'lim o'sha uy deyishdiyam. Ha, shamollab qolmang, konditsioner ko'pda minus bo'ladi, bilasizmi? Gazsiz suv bor edi, yaxlab qopti hali gazsiz suv bormi? Konditsioner suvidan yaxlab qopti. Muzlab qopti. Shu minuslaridan bittasida, okey. Hech qanaqa minus emas. Konditsioner bu plus. Konditsioner plus. Ha, odamga rohat baxsh etadi. Mana issiq suv paytlarida o'zingiz o'ylab ko'ring, shundoq muzdekkina konditsioner bor joyga kirsangiz, voy, shunaqa maza, nima deylar? Shunaqa shamollaysiz. Maza, shunaqa kasal bo'lasiz. Plus suv bu. Minus. Nimasi minus? Voy, kasal bo'lasiz bu, birinchidan. Bu bitta minus mana. Nafasni issiq qilish kerak. Bu plus, tushundingizmi? Voy, Dilshod aka, siz kasal bo'lmasangiz, uyingizdagi bu kim kasal bo'lib qolishi mumkin? Shu mana bitta minus mana sizga. Uydagilar kasal bo'lmasligi uchun o'sha konditsionerni 25 ga qo'yib turib, o'sha uy eshigini ochib qo'ysangiz, hech kim kasal bo'lmaydi. Hech narsa o'zgarish bo'lmaydi unda, tashqarida issiq bilan ichkarida issiqni. Hech qanaqasiga. Uyoqdagi harorat u yoqqa chiqib turadi, hammasi. Kichkina bolani ham shamollatib qo'yishi mumkin. Mumkin, minus. Aqli bor odam konditsioner puflab turgan joyga kichkina bolani qo'ymaydi, tushundingizmi? Xullas, mashinada ketayotganingizda yoningizda bu kim chiqsa ham siz o'rganib ketgandingiz, lekin u o'rganmagan bo'lishi mumkin konditsionerga. Minus bo'lib qolishi mumkin. Shaxsan mani mashinamga o'tirgan odam, voy, qanday yaxshi, ey, muzdekkina ekan degan. Mana plus. Dilshod aka, konditsioner tagida mabodo televizor ko'rib, muzdekkina mazza qilib yotib uxlab qolsangiz ham minusda, okey? Ne, mana hech qanaqa minus emas. Xudo ko'rsatmasin, ertalabgacha konditsioner tagida qolsangiz, ertalab zinging ketishingiz mumkin oyoqqa. Tunis. Mana yuraman uman ertalabgacha bemalol har kuni televizor ko'rib, deydi uxlab ham qovuraman. Nishadagi pingvinlar yashayveradi Antarktidada deyapti, tushunasizmi? Endi men sizga pingvin bo'ldim men. Endi siz oq ayiqqa tortmagansizlarga pingvin deyman-da, nima deysiz endi? Hop, endi nima qilayman? Shu sovuqni yaxshi ko'raman men. Sovuq bo'pti. Muzdek haroratni yaxshi ko'raman. Men bilan talashmang, baribir konditsioneri borib plus adillar. Bo'ldi. Xo'pmi? Talashmadim, ha, bo'ldi. Bo'ldi. Agarchi hozir bahsni yurituraman desangiz bor-ku, mana shu bahsga hozir nuqta qo'yadigan odam ham bor, xolasangiz. Nuqta qo'yadigan? Ajoyib mehmonimiz bor. Bo'ldi. E'lon qiling mana. E'lon qilamiz. Qarsilarni so'rab olaman, e'lon. Biz hammamizni erka toyimiz. Bu insonni ko'rganda odamlarning yuziga tabassum. Ana. Hali qiziqchilik tomondan o'zini ko'rsanglar xursand bo'lib ketasizlar. Shunaqa bir xalqimizni erka toyi desak bo'ladi. Bo'ldi. Ajoyib Tele boshlovchi Jahongir Xo'jayev. Yes, assalomu alaykum. Jahongir, assalomu alaykum. Jahongir, erka toy deganlar davna qilib ketdim orqada. Juda maqtab oldingiz. Qaysi biriga ovoz berasiz? Pluskami, minuskami? Ha, o. Endi bilmadim. Plus, ya pluska ovoz berib, plus har doim yaxshi. Rahmat, Jahongir, rahmat. Marhamat. Keling. Yerga. O'rtaga minusga ovoz bermagandan. O'rtaga o'tiring. Qolgan joyingiz. O'rtaga o'tiring. Qo'yilman. Birinchi marta siz sekin kelib o'tirdingiz. Men hozir marhamat keling degandan yugurib bor, tapib, sakrab turib, bitta o'tirib olaman deb o'yladim. Ha, yo'q, endi. Energiya boshqacha deb bo'ladi. Energiya bitta qarsak boshqa. Assalomu alaykum. Jahongir, yana bir bor assalomu alaykum. Yaxshi. Zana ko'rsatuvimizga kelib bir katta plus hozir o'zingiz aytgandek plus tomon bo'ldingiz, plus bo'ldi siz kelganingiz. Endi bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi mana konditsionerlar haqida. Buni plus minus tomonlari. O'shaning uchun mana shu aynan shu mavzuga moslab turib men birinchi savolimni bermoqchiman sizga. Siz ham charchaysizmi? Ha, charchayman. Konditsionerga nima aloqasi bor? Siz ham charchaysizmi? Yo'q, men shuni Jahongir ko'rganda nuqul shu savolni beraman deb yurardim-da. Charchamaydi de, bu bo'ladi. Aslan yugurib yurgan bo'ladi. Oldingi hayotingizda kiyik bo'lmaganmisiz? Yo'q. Qiyom bo'lganman shekilli.
hazil hazili bilan endi mavzuga qaytadigan bo'lsak, mana konditsionerlarimiz ana. Qanchalik plus, qanchalik minus tomonlarini bilasiz, mana shu tomonni ayting. Qani nima deb o'ylaysiz o'zi? Yo, plus tarafi ko'p, lekin minus tarafi ham bor. Minusi ham, minusi ham. Yo'masdi, to'g'rimi? Hozir anitda plus tomonman dedingiz-ku, ne minusini gapiryapsiz? Yo, endi minusi, masalan, kechqurun 17 qilib yoqib qo'ysangiz, ertalabgacha qolib ketsangiz, shamollab qolishingiz mumkin. Bu minus tarafi bor. Qolishingiz mumkin dedim-da, sekin. Lekin men bitta narsani bilaman, konditsionerni 17-18 ga qo'yadigan bo'lsa, bu ali quvvatiga zarar ekan-da konditsionerni. O'zi ham bir qiynalib ishlar ekan. Xullas, sizning uyingizda konditsioner bor deymi? Bor, bor, bor. Qanchalik ko'p ishlatasiz konditsionerni? Rasa ko'p ishlataman. Ha, chiqib ketsam ham yoqib qoldiraman, kirganda yana muzdekkina bo'lib turish uchun. Dirshat akamchalik ishlatmasangiz kerak. Yo'q, endi men sizga yozibdi, voqeani aytib beraman. Mana Dirshat akam bilan ko'p viloyatlarga, mana chet el safarlariga boramiz. Bitta xonada yotish bular bilan juda ham qiyin. Bunga Xurrayni aloqasi yo'q. Shunchaki konditsioner har doim muzdekka qo'yilgan bo'ladi. Shamollashingiz aniq. O'tgan yili, undan oldingi yil Sankt-Peterburg shahriga bordik. Fevral oy, bilasizlar, bizda issiq boshlanganda ularda hali ham qor yog'ayotgan bo'ladi, hammanglar bilasizlar. Fevral oyini tasavvur qildinglar, qanaqa sovuq bo'ladi. Mana shu bashiringiz kestdi, sovuq, shunaqa darajada sovuq. Yetib bordik, gostinitsaga kirdik. Bo'ldi, men Dilshod akam bilan billa bitta xonada yashar ekanmiz deb. Shuni mendan oldin kirib ketuvdilar. Xonalariga bitta kirsam, shu suvda oynani ochibdilar-da. Bitta maykada yuribdilar. U holva hozir konditsioner ham yo'q. Oyna ham ochib. Yo, men unda xonani shamollatotdim. Siz meni shamollatotdingiz dedingiz-ku. Xonani shamollatasiz. Yo, menga ko'proq suv yoqadi-da. Ko'proq suv yoqadi. Hozir menga suv yoqadi. Suvga sal yo'qroqman-da. O'shaning uchun bular aytdilar, shu konditsionerdan baribir ko'proq foydalanaman. Bu mashinamda ham o'chmaydi, uyda ham o'chmaydi. Usti ko'p kelaveradi bizanikiga. Hali konditsioner deganga bir millioner odam o'tib ketyapsa, hali do'konni oldi, konditsionerlar shunaqa bir yasatib qo'ygan ekan-da. Havos kelib ketibdi hali millioner odam. Shundoq kirib, necha pul bu konditsionerlar? Okay, 2.5 million. Voy, gap bo'lishi mumkin emas. Mana 2.5 million konditsioner kerak emas. Kelib sizga, didingizga qoyilman, chiroyli qilib qo'yibsiz, ketibdilar. Har kuni o'tsalar shu konditsionerni ko'rar ekanlar, kiribdi 2.5 million tashlab o'tib ketar ekanlar. Mashin bo'yo demaganda. Bir hafta, 2 hafta, 1 oy, 2 oy. 2.5 millionna o'z epli ko'p. Bu bahri dili ochilib xursand bo'lib borib ishini bitirar ekan. Ishlari ham zo'r ana qilar. Bir kun kelib 2.5 million berib, shuna chiqib ketasizlar, okay, to'xtang debdi. Ha, uka jonim, oxiri gapirdingiz-a. Endi 2.5 million berib konditsionerni olib ketmayapsiz. Men sizga nima, gadoymanmi demoqchisiz deydi. Yo, men unaqa demoqchi emasman, okay. Konditsionerni narxi oshdi. Bugundan 3 million. Hamma o'zini dardida deysiz-ku. Bo'pti, siz shamollab qo'ygan paytlaringiz bo'lganmi konditsioner tagida yotib? Yo'q, shamollamayman, shu ertalab turib bitta yutinsangiz, shu bitta oriydi, keyin suv choy ichib ketsangiz o'tib ketadi. Plus tarafi ham bor, minus tarafi ham bor konditsionerda ham. Endi masalan, uyda ko'proq ishlatamiz, ko'chada ko'p ishlat bo'lmayapti-da, masalan, taksiga o'tirsangiz ham konditsionerni ishlatmaydi. Lekin xolima ishlatishini, o'sha konditsionerini aytolmayman. Uyingizda nechta konditsioner bor? 4 ta, 3 ta 4 ta bor. 3 ta 4. Aniq bilmaysiz. Yo, endi hoz o'zim endi bittasini shu xonada endi ishlataman. Mana xonam, zal. Sana? Men zal deylu. 4 ta bo'lsa nima farqi bor? Sana desa zal deylu. Yo, 4 xona deylu. 4 ta bor, 4 ta bor, lekin foydalanib turamiz. Endi yomonlagima kelmayapti, yaxshilagima kelmayapti. Ikkita tarafi bor. Yomoni ham bor, yaxshisi ham bor. Lekin to'g'ri foydalansa yaxshi. Yaxshi bo'ldi. Qarsak bo'lsin, konditsionerlar uchun qarsak bo'lsin. Keling, ana bilasizmi? Jahongir, bizani ko'rsatuvimizni ko'rgansiz. Biz ham sizni ko'rsatuvingizni ko'zimiz tushib qolsa ko'ramiz. Yo'q, qiziq emasmi? Vaqtingiz bo'lganmi ko'rishga? Nima? Yo, ko'rganmiz. Men shaxs, men qiziq, men shu qiziq bo'lib qallaver. Aytolmayman. Nimaga gapirmayapti Jahongir? Jahongir bizdan ko'rsatuvimizda anaqa bor deb ko'rsatuvda nima borligi eslardan chiqib qoldi. Shidagi marhamat. O'zi men shu ko'rsatuvga har doim mehmonlar keladi-yu, oxirgacha ichib qo'yishadimi yo azgina ichib? Har doim har xil. Endi kokteylni yoqishiga bog'liq. Lekin bu kokteylimizni Osiyoning chempioni Sunnat bizning do'stimiz, ya'ni haqiqatda chempionlar bular. Haqiqatda chempion, to'g'risi. Ha, zo'r ekan. Bizga konditsioner to'g'risida qiziq voqea aytib bering, agar bo'lsa. Siz ko'p usizda ham. Qiziq voqea. Mana yaqinda Jizzaxga bordik.
کنسل نیرو خو یا اینه بعد کلگلی با مسیحیم کن قصه ایتیم چند چه حال دنن کلوالی لو دامن لگر گه باردی لگر تصر گارش که وای کلگلی با مسیح گره هنشا که من من آلدن نموزه رو اتوت رو کلگلی موزه راست قبل مادم اولیس من ارته در ریسیونم زوترده اون تمام در پردیسورم زوترده ای برچه ده من کنسنی رو خو کرده آرقه گره سورواته هیچ احتمالدم او چه ریندم شو کلگلی یا دامنیت بری دامنیت بری بزه سمرقندن چکمز دیولگه تو ساعت ایت آمده تو ساعت کنسه نه دیگه زور یاد زور کلیره من دیگه چا آقای ها یا ایت آمه من کلیشتی همش خود چی بولد ایت آمه بزده هم مشه ماشینه ده لیکن کنسه نه رو بلن بومگن که مش ماشینه ده کود کرمز سمرقنده یولگه چختیک آلده ده بته بگن آدم از گینه بارکن لکه لکه این آرقه ده اترم مز سرده لبلن خلدیک uch kishi orqada ketyapmiz edi necha soatda boramiz desa sho'pirga 3.5 soat 4 soat dedi uzoq dedi bo'ldi bo'lmasam ozgina uxlab ola qol uxladik bir mahal mundoq ko'zlarni ochsak bir baxmal tomonlar hali oldidagi odamdan iltimos qildi aka soat necha bo'ldi desak hali odam ham 10:27 dedi ha hali bor ekanu dedi uxladik endi biz ham uyqusiroqmiz bir mahal mundoq tursak sirdaryo voy yaqinlashib qolmizu soat necha bo'ldi desak 10:27 dedi hayron bo'ldi uxladi toshkentga keldik soat qanchada yetib keldi soat necha bo'ldi desa 10:27 dedi qarasu vodiy sadosi boru 1:27 o'shanga qarab haligi odam 10:27 deydi voy Jahongirga bir imprezasi sahnasini ko'rsatdinglarmi qanaqa bo'lishini aktyorlik mahoratlarini bir tekshirib har bir bitta narsaga qoyil shu bolani haqiqatda bitta narsasiga qoyil qoldim chet ellilarni ko'rib qolsa inglizcha ham qo'shilishib gaplashib ketyapti turkcha ham gaplashib ketyapti ruscha ham gaplashib ketyapti o'zbekcha qoyil qoldim shu tomoniga qoyil qoldim ancha muncha so'z yodlagan ekansiz qaysi qo'shiqqa ovoz berasiz kimni taniysiz sadala Türkçe konuşuyor abi? Türkçe yapıyor, Türkçe yapmıyor ama İngilizce yapıyor. Hemen koşup ettim diye katlan böyle. Do you speak English? Yes, I do. Demek, geliştik. Jahongircan dostumuzun improvizasyon sahnesi ki taklif kolamız sıranı çıralı karsakıyla sadası altıda. Oh! Assalomu alaykum do'stlar. Va nihoyat 6 oy deganda birinchi kelyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kecha kanzani tayda uxlab qolganmi? Uyg'otib qoldimi? Yo'q, bosh. Assalomu alaykum. Salom berasizmi? Yo, bu xotinim. Ayo'g'e. O'rniga men salom beraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'l, rachat. Ha, kanseler buzildi deb telefonga ekansiz, keldi. Ha, kanselermi? O'sha quloqda gaplashdilar telefonda. Hali kanseler. Kansel mana? Mana kanseler turibdi. Nimasini tuzatish kerak? Yo, mashinani kanseler tuzataman. Mashinani kanseler. Mayli, mayli. Yo, bu ham buzuqmi? Ha, bu ham buzuqroq. Yo, nimasini tuzatish kerak? Siz chaqirdingiz-ku, sovutmayapti, isitmayapti, sovuq bo'lib qoldi deyapti. Sovuq qilyapti. Bo'lmi, tuzat bering, sovuq bo'lmayapti. Bo'lmi, ishga kirishamiz. Necha kun bo'ldi buzilganiga buni? Qachon qildim? Sizga qildilarmi o'zi? Telefonda gapirdingiz-ku, kanzaner buzilib bir kelib ketinglar dedingiz. Yo, prost kelib ketaylikmi shunchaki, kelib ketaylik. Yo, mana endi keldinglar, tuzat beraveringlar, kelinglar. E, bas. Keling, olinglar ulardan. Talidim. Ichamiz. Talidim. Ha. Talidimmi? Yo'q. Real. Qaysi Real? A, Real. Madrid o'yinida birga o'tirdik-ku. Real hit. Ha. O, hobby. Keling, keling, bo'pti. Yordam beringmi? Turasizmiz, kelingiz. O'zim yordam. Yo, xotinimdan qo'rqmayman, ketib qolmasin deb shunga turdim. Ketib qolmasin. Xotiningizmi? Adash kirib keldilar bu yoqqa. Yo, yo, yo'lda. Ha, bu ukam xotinini olib yuradi. U faqat choy damlar, u xuddi bitta kokteyl damli. Keling, gapiring sizlar. U faqat choy damlaydi. Nima bo'lyapti kansenerizga? Telefonda. Olmayapti-ku. Kansenergami? Shu yaxshi suv chiqarmayapti. Hozir shunaqa suv chiqaradigan vaqtdamiz. Qani?
Antarktida yashayotgan yashaysizda murch bo'lib. Nima bilan markasi? Markasi shu o'zimizniki artel. Shu savol bor edi menda. Shu hozir siz shu oxir kunlar qaysi konditsionerdan foydalanyapsiz? Aytdim-ku artellar. Arteldan-a? Bitta xirga oyoq bera olasizmi arteldan? Bayaqari siz o'rtada ishlaysiz-a? Ha? Shu gap rostmi? Rostda o'rtada Jahongir Fozjon o'tdikmi? Men bilmadim unisini. Unisini aniq bilmadim. Qatta o'rtada. Ana Sevni vayzalga yetmasdan. Keling, oga konsert qilaylik. Sovuq chiqarmayaptimi, issiq chiqarmayapti? Nima bo'lyapti? Ha, sovuq chiqarmayapti. Sovuq chiqarmayapti. Endi ko'chaga o'rnatilganda o'shanisi ham bor, balki o'shangadir. Ko'chaga o'rnatilgan? Mana bekor olib kelmabsizlar, men bilan kelinglar, o'tirib mashq qilib olinglar. Hozir bassang bor mana. Zo'rtada yurasiz. Bitta qiziq voqea bor, aytib beraman. Ha. Allohga urvorsiz bo'ladi. Xullas. Qashqadaryoga bordingiz-ku. Ketyapti. Qobir aka, kanzani yo'q qo'ying dedim-da. Ha, mana frigo qolsin. Yaxshi. Bo'pti, keringlar, sal zerikmaslik uchun, ey. Kimga ovoz berasiz? Ho, Otabek Muhammadov. Qaysi qo'shig'i? Telba denglar. Telba denglar qanaqa edi? Uzatdilar bahorni yozga. Ammo bahor sevardi kuzni. Yo'q. Kim bunlar turar ekan? Turaslar, kerak-kerak. Bular chatlarida. Kelim, yaqin o'tira oling, yaqin o'tira oling. Kerak-kerak. Kimga deysiz? Otabek Muhammadzov. Sizchi? Abdurahmon Mavlonovga. Abdurahmon, qo'shiqlarini bilasizmi? Ha, jo'tem. Jo'tem. Aziz teledomoshabinlar bizni. Jo'tem. Ya, jo'tem. Ashu. Ya, jo'tem, etrasizlar. Yo'q, yo'q. Dizaynni bo'lamiz. Jo'tem. Yo'g'onida jo'tem. Bo'ldi, xolisini patr qilamiz, xolisini bu narsa qilamiz. Nima qilamiz? Patr qilmaylik, shu jonga tegish, patr qilamiz. Ya, to'xta. Ikkita battle bor. Knockout battle bor, real hitdagi battle bor. Qaysi birini aytdingiz? Real hitdagi battle qilar. Real hitdagi battle. Ya, bo'pti, kimga ovoz berasiz? Ayting o'shani. Aytdim. Qiziq menga. Abdurahmon Mavlonov qo'shiqlari bor. Bor, jo'ten. Jo'ten. 4200 ta odamni oldi, jonli ijro etdi. Qayta xirga olib beringchi. Ha. Ustoz deb aytolmayman. Ustoz kichilish. Demak, azizlar. Plus minus ko'rsatuvda hozir battle kasenerchilar o'rtasida. Ketkimdan boshlaymiz. Mana. Ketdi. Sanka bu qomati raso. Farg'onada bittagina. To'r qadam qoladi yetishgan senga, to'r qadam qoladi yetishgan menga. Lekin chekinamiz nega orqaga? Qo'rqamizmi baxtli bo'lishga? Ha, bilinib turibsiz, ha. Ha, Otabek. Bu pishmas savdo deb yuboraman. Chorasiz qolganda ish bozorda. Habibiyle. Habibi lelele. Janona jon jamolinglar. Saru qaddu kamolinglar. Xush ovoz esa bo'lsin. Xush ovoz, xush kaloninglar. Mast qilib qo'yding meni. Egam, endi mana hamma ovoz daryolarning sohilida qoldirman. Man endi bildim. Mani men oldilar yurishlarini bildim endi. Bir tosh otdim panjara yaptiq dedi, onasi chiqdi qizim evda yo'q dedi, voy voy. Onasi chiqdi qizim evda yo'q dedi, voy voy. Bir, ikki. Nastarim gulimaydi. Yusufxon aytyapti, Yusufxon aytyapti. Mayli, nima qildi? Xotinni qistirmay. Aziz teletomoshabinlar, biz demak Otabek Muhammadzod g'olib bo'ldilar va bizning bosh hamkorlarimizdan biri plus minusdan ajoyib sovg'a. Marhamat! So'r, kattel, kattel. O'zi ketib qoladi. Men sizni aytganim yo'q, xotinni eplasiz. Men sizni mana kattelga murojaat qilgan edim.
Endi bo'ldi, bo'ldi, endi kanser to'xtaydi. Bu xabar borki, kondisioner svetochka uchun ishlamayotgan ekan. Svet yondi, ishlab ketdi bu. Yo, endi bo'ldi, ishga o'tinglar endi, yetadi endi. Tuzatish kerak buni, pulini ham kelishib olaylik. Pulni qancha berasiz? Pulni qancha berasiz? O, kokteyl ichib ketyapsizlar, qanaqa pul? Men kokteyl ichib yurib, kondisioner tuzatib ketaversak g'alatida usta. Hamma kiydirib yuborasiz, ichirib yuboryapsizmi? Xotinim pul kelishib. O'zi 6 oydan beri bitta klient olsizlar. U qo'lingizdan u narsa keladimi o'zi? Keladi, qo'limizdan. Ты дурак, а? Почему не работаешь, а? Почему не работаешь, а? А? Да вы что, орёшь ты? Почему не работаешь? Клиент жалуется. Русчага. О'кей. Что молчишь? О'кей. А, братан. Бабушке помогите, помогите, эй, узбечка, говори. Я. Ya, brigadirlar, o'zbekcha gapiring, zo'rga chiqib qotdi. Ha, o'zbekmiz, o'zbekmiz. Assalomu alaykum. O'zbekcha gapiring, zo'rga chiqib qotdi. Hayron bo'ldim. Kimsiz? Zo'rga o'rganmiz, orqada. O'zbek aytib qo'ymaysizlarmi? O'zbek, o'zbek, o'zbekman. Adashtirmanglar, nimaga? Tinchlikni nima urishyapsiz? Kansaner robtida? Xatini. Tuzatishmayapti, chuvasmi? Tuzatdik, tuzatamiz. Baqir chaqir bo'yapti, domga eshitilyapti. Tinchlik bormi deb chiqib qotdi. Ha, ha, siz domdanmisiz? Ha, ha, ha. Uni ham borda gapirish kerak. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, bir chetroq kelin. Assalomu alaykum. E, ular xizmatdalar u. Okay. Real hit boshlovchisi Jahongir. Plus minus boshlovchisi Elmurod. Boshlovchisi. Rahmat. Qay, qatnashsiz Elmurod. Jahongir, qarsanglaringiz bo'lsin. Kepsiz yana bir bor. Rahmat, rahmat. Anoni bekor aytib berim, mana Qashqadaryoni tamg'a oldim. Qashqadaryoda. Ya, endi mayli. Zaxt etmaysiz. Siz ozgina bo'lsa ham yordam berdingiz mana shu hozir improvizatsiya sahnasida to'g'risi ozgina narsa yetmayotgandi, o'sha to'lib ketdi o'sha Qashqadaryoda. O'sha yaxshi bo'lib ketdi shu tomon. Endi ko'rsatuv haqida fikrlaringiz hamda o'zingizni muxlislaringiz mana yurtdoshlarimizga qanaqadir tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llashingiz mumkin. Bemalol 15 minut 20 marhamat. Ko'rsatuv juda ham yaxshi, menga yoqadi. O'zim ko'p kuzataman ko'rsatuvni. Rahmat. Ayniqsa Isoqga chiqqanda rosa qotib qolganman. Umuman taklif qilganingizga rahmat. Har doim men muxlislarga o'xshab naryoda kuzatib o'tirardim. Qachon men ham chiqsam ekan deb. Chiqdim mana. Rahmat, zo'r bo'ldi. Hamlarga. Muxlislarga ham rahmat. Mash plus minus ko'rsatuvini muxlislari barchalarga rahmat. Zo'r TV telekanaliga mana har doim kuzatib boringlar shu ko'rsatuvni. Va keyingi ishtirokchini nima bo'lsa bo'lar, keyingi ishtirokchida mana mana shu o'tirib kuzatib borish menga ham nasib qilsin. Bu yerda o'tirib. Hali o'tirishga joy bo'lmaganda, o'shanga bitta o'tirib, ha. Biz bitta narsadan xursand bo'lamiz. Jahongir hozir ayni ta'til payti. Ta'til bizani endi aksariyat tomoshabinlarimiz kollej, institut talabalari edi. Ta'til paytida biz qo'rqardik. Agar ta'tilga chiqib ketib qolib kelmas. Qarang, bo'sh joy yo'ligidan xuddi sizlarga rahmat. Rahmat, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Ana endi haqiqiy guldiros qiyqiruvlari bilan qarsangni Jahongir Xo'jayevga. Jahongir. Ey, gap yo'q. Elmirroq. Rahmat, rahmat. Rahmat sizga. Rahmat. Rizo bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin emas. Aziz yurtdoshlar, hozirgina aytganimdek, mana shu chiroyli-chiroyli texnik do'konlarimizni ko'proq borib kuzatinglik. Tomosha qilaylik. Iloji bo'lsa mana shu konditsionerlardan xarid qilish kerak. Tomosha qilaylik. Endi bir xilli tomoshaga boradi, bir xilli xarid qilgani boradi, lekin xarid qilib o'sha konditsionerni o'rnatsa, men bitta narsadan xursand bo'laman. Mana ko'pchilik xonadonlarimizda konditsionerni olib kelib uyga o'rnatishadi, yoqishmaydi. Nimaga yoqmaysa, elektr ko'p yozaryapti deydi. O'shaning uchun unaqa qilmaylik. Yoqilik, maza qilaylik. Plus, muzikkina maza qilib o'tirasizlar. Bo'l, endi faqat har holda endi hali qishki kuni ham yoqib qo'yib, yozgi kuni ayniqsa konditsioner tagida uxlab qolishdan ehtiyot bo'linglar. Minus bo'lib qolishi mumkin. Salomat bo'ling. Shamollamang. Rahmat, rahmat.